Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, yaqinlarimiz, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Bugun Andijon moshina bozoridan, xudo xohlasa, Cobaltlardan videorolikimizni boshladik. Ko'chadan ko'rib turgan edik. Imkon darajasida dehqonlardan olishga harakat qilamiz. Bu yog'iga like bosib, albatta kanalimizga obuna bo'lishni esdan chiqarib qo'ymanglar. Fikringlarni kommentariyalarda qoldirib o'tishinglar mumkin. Qani bo'lmasa boshladik, do'stlar. 2015 ekan. Holatlarni aytib o'tadigan bo'lsak, 2015 ekonomizerlari bor. Demak, yevro variant ekan, akalar. Konditsioner bor, ABS yo'q, metani bor. Yevro ekan, ha, bu aka? Yevro. Yumshoq ballonlar tayyor holatda turibdi mana. Расход qilib yurmaysizlar. Mexanikada bo'ladi, old oyna elektron, orqalari механический, пробег i 311 ming. 311 ming o'ziniki, aka. 311 ming kilometr yurgan. Orqa обшивка, orqa holatlarini ham ko'rsanglar bo'ladi. 311 ming kilometr yurgan, 15 metallar bor mana, 90 talik. Краска lar qanaqa, aka? Краска si kapotida narsa tushgan. Keyin oldi kapotni uchida bor. Oldi kapotda bor xolos. Qolgan joylari? Mana shu yerda bor. Bu yoqlari zavod ham yo'q. Ha, bu yoqlari заводской. Tekshirib olaveradi. Bemalol tekshirib ko'rsata olaveradi. Motor коробка, ходовой, bir sarflaydigan joylari yo'q, a? Yo'q, tayyor mashina. Tayyor holatda. Pulichi, aka? Ularni 6800 dan o'tib beraman. 6800 kami bor. Variant nasiyalar bormi yo naqmi? Kelishaveramiz. 3-4 Kelishsak. mingi bilan kelsa, 3-4 ming puli borlarga kelishsak bo'laveradi. Yaxshi. Telefon raqamlar? 93 93 057 057 44 99. 44 99 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz, do'stlar. Bozorda necha pul bermayapsiz, aka, sir bo'lmasa? 63 ga naqqa bermadingiz, qo'shsa kelishiladi. Xo'p. Navbatdagisi, do'stlar, 2015-yilda ishlab chiqarilgan oqidan holatlarni ko'rsatib o'tamiz. Yoqib qolsa aloqaga chiqaverasizlar. 2015. Bu bozorda xudo xohlasa hamyonbop, ya'ni puli yengilroq mashinalarni olamiz. ABS, konditsioner, gidravlikalari bor. Konditsioner ishlab ham turibdi. Konditsioner ishlab turibdi. Metallar bor. Diskalar qo'yilgan mana, chiroyli. Ballonlari ham o'rtacha holatda. Salonlarni ko'rsatadigan bo'lsak, akalar, mana konditsioner ishlab turibdi. 298 ming yurganmi? 298 ming yurgan. Краска larchi? Краска si ikki dona detalini yuza qismida bor, ichiga o'tmagan. Ikkita detali yuzaki qismida краска si bor. Почти 300 ming bo'pti пробег i. Metana bu ha? Metan gazlari bor. Gazlari bor. Qo'llarini ham bitta ko'rsatamiz. Aha. Mana, akalar. Mashinani holati ancha muncha. Yaxshi. Mashina zo'r. Xo'p bo'ladi. Motor, коробка, ходовой, bir расход qiladigan joylari yo'q, xudo xohlasa. Yo'q. Pulichi? Pulini 7100 dollardan tushib beramiz. O'zi 7200 dollar aytyapmiz. 7100 kami bor. 100 dan ozgina tushib. Variant nasiyalar bormi yo naqmi? Yo'q, naqqa sotiladi. Faqat naqd puli sotiladi. Xo'p, telefon nomeringiz-chi? 91lik 91lik 605 605 0177. 0177 raqamlariga telefon qila olamiz, jigarlar. Holatini ko'rdinglar mana. Bozor necha pul beryapti? Sir bo'lmasa. 67 ga berilmayapti. 67 ga bermadingiz. Yo'q. Gap yo'q lekin. Mashina состояния si bor. Aha, xo'p bo'ladi. Telefon qila olamiz mana. 2022, akalar, ko'ringlarchi. Sal pullari yengilroq mashinalardan so'raganlar bo'lsa, 22, 4 поколение propan, ABS, konditsioner, gidravlikalari bor. Mashinani holatlari ham yaxshi. Заводской diska, yumshoq ballonlari ham o'rtacha holatda turibdi. Salon holatlarini aytadigan bo'lsak, пробег i 86 ming ekan, akalar. 86 ming yurgan. Краска si tozami, aka? 22, краска si toza. 86 ming yurgan. 86 ming yuribdi mashina. Orqa обшивка, orqa holatlarini ham bitta ko'rsanglar bo'ladi. Holatlari yaxshi. Propan gazlar, запаска ni o'rnida joylashgan. Xo'p, olib sarflaydigan joylari yo'q, aka. Yo'q, zo'r mashina. Tayyor holatda. Motori ham yo'q. Pulni arzonroq aytaylik, aka. Pulini 99 deyapmiz. 9,5 naq bo'lsa berib yuboramizmi, shitr bo'lsa? 96 bermadik. 96 ga naqqa bermadingiz. Qo'shsa? Qo'shsa beramiz. Yaxshi, akalar, fikringizni bemalol kommentariyada qoldirib ketasizlar. Telefon raqamingiz? 93 93 444 47 57. 47 57 raqamlariga telefon qila olamiz, do'stlar. 96 ga berilmabdi, qo'shganlar bilan kelishilar ekan. 2014-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi oqidan, do'stlar, ko'ringlarchi, 2014 ekan mashina. Bu ham yerami? Yo, buni ABS yo'q ekan, a? Birinchi pozitsiya ekan, a? Birinchi pozitsiya. Metallari bor. Balonlari ham yumshoq balonlar qo'yib qo'yilgan ekan. Salon holatlarini aytadigan bo'lsak, oyna ko'taruvchilar механический bo'ladi. Android monitorlari bor. Пробег qancha? Qancha? 461 ming. Orqasini ham bitta ko'rsatib o'tamiz. 461 ming kilometr yurgan. Orqalarini ham bitta ko'rsanglar bo'ladi. 461 ming пробег. Metallarni ham ko'rsanglar bo'ladi mana. Краска larchi, aka? Краска si kapot, крыло da bor oldida. Oldida крыло, kapot. Qolgan joylar tozami, aka? Bemalol, абсолютно toza. Motor, коробка, ходовой lar Hamma yo'g'i go'zal. Bitta yumshoq balonlar ham bosib qo'ygan. Yaxshi. Mana крыло da bor. Ichiga o'tmagan. Kapotni mana shunchalik joyida bor. Xo'p bo'ladi. Puli? Pulini 6 dan tushib beramiz. Faqat genchik оформить qildirib olish. O'tkazib olish kerak. Yetkazib olish. Unda pulni arzonroq ayting, aka, buni bir kelishtirib. Arzonroq qilib aytdik edi. 6000 kami bor. Ha, 6000 dan tushib bera olamiz. Xo'p, Kelishtirib bo'ladi. beramiz. Raqamlaringiz? 93 057 44 99. 44 99 raqamlariga telefon qila olamiz, do'stlar. Holatini ko'rdinglar. 2019 yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi oqini ko'ringlarchi, do'stlar. 19 holatlarni ko'rsatib o'tamiz. Yoqib qolsa, aloqaga chiqasizlar. ABS, konditsioner, gidravlika bor, metallari bor. O, balonlari ham o'rtacha holatda. Diskalar qo'yib qo'yilgan, спица diskalari. Buni ham konditsioner hamma yo'q ishlaydi. Konditsionerlari hamma yo'q ishlayapti. 19 389 ming yurgan, a? Пробег i ammo yaxshi yuribdi. Orqasini pultni ochamizmi? Knopkani ham ochsa bo'lar ekan. Orqa обшивка, orqa holatlarni ham ko'rsanglar bo'ladi. Mana, akalar, metallari bor. Qo'llarni ham bitta ko'rsanglar bo'ladi. Запаска hamma yo'g'i joy-joyida turibdi. Краска si qanaqa buni? Краска si 3 dona detalida bor. 3 ta detalda краска si bor, 389 ming yurgan, 2019. Motor, коробка, ходовой lar yaxshimi? Расход lari yo'q, xudo xolasa. Puli qancha? Доверенность ham chiqadi. Pulini, aka, yengilroq qilib aytavering. 7,5 mingdan tushib beramiz. 7,5 kami bor. Kami bor. Variant nasiya yo'llari bormi yo naqmi? Naqasi yo'q. Naqqa sotiladi, naqqa kelib oladigan olgan Faqat bino ursin. naqd pulga Bor sotiladi. narsa, yo'q narsa emas. Haligi PR qilib, qanaqa qiladigan narsa emas. Naqd Bor narsa pulga ha, turibdi mana. kelishib turib olinaveradi. Xo'p bo'ladi. Raqamlar? Telefon nomerni aytib yuboring. 99 99 83 383 17 71. 17 71 raqamlariga telefon qila olamiz, do'stlar. Mana, holatini ko'rdinglar. Bozor nechi pul beryapti endi, sir bo'lmasa? Har xil. Telefon qilsa kelishilar, ana. Xo'p bo'ladi. Hamyonbop Cobaltlardan davom etyapmiz, do'stlar. 2014 yilda ishlab chiqarilgan avtomat коробка sidan. Holatlarni aytadigan bo'lsak, 14 avtomat, ABS yo'q, konditsioner, gidravlikasi bor, ekonomizeri bor. Yevro ekan bu? Ha, 2 yevro. Yevroga ishlab chiqarilganlaridan. Balonlar yaxshi, diskalar o'ziniki o'sha vaqtdagisi. Salon holatlarini aytadigan bo'lsak, faqat oldin elektron, orqalari механический bo'ladi. Пробег 373 ming. 373 ming yurgan, multimediali rul. Salonlari ham yaxshi. Потолок lar qoraytirib qo'yilgan ekan. Orqasi qanday ochilar ekan buni? Orqasi pultda ochiladimi? Knopkada ochilmadi. Orqa обшивка. Orqalarini ham ko'rsanglar bo'ladi. 373 ming yuribdi, akalar. Metallar bor. O'zinglar u yoq moslab olasizlar. Краска si qanaqa buni? Краска si, uka, bitta kapotida to'liq, almashmagan, o'ziniki. O'ziniki, Ikkita aha. пятно bor. Ikkita пятно. Ha. Qolgan joylari toza. Toza. Motor, коробка, ходовой larida расход lar ishlari yo'q, ajratish yaxshi коробка ni. Zo'r, zo'r, hamma yo'q zo'r, aka. Pulichi? Pulini endi 68 deyapmiz, kelishtirib beramiz. 68 kami bor. Variantlar ham bormi yo naqmi? Sepcha yetmasa, kelishamiz. Yetmay qolsa, kelishsa bo'laveradi. Telefon nomerlar? 99 474 47 33. Nechi? 47 33. 47 33 raqamlariga telefon qila olamiz, do'stlar. Mashinani holatini ko'rdinglar. Bozor nechi pul qilyapti? Bu o'zi endiroqda keldik. Hali savdo bo'lmadi, ha? Hali yo'q, savdo bo'lmadi. Xo'p bo'ladi. Cobaltlarda, akalar, Zeus rangiga qiziqqan yaqinlarimiz bo'lsa, 2023, краска si toza ekan. Holatlarni ko'ringlarchi. Zeus ranglar ham, akalar, tanib ko'ra tortib chiroyli цвет lardan bo'ladi. Oqdan ko'ra ancha arzon. ABS, konditsioner, gidravlikalari bor. Gazlar qo'yilgan, metallari bor ekan. Заводской diska balonlarda turibdi. 4-pozitsiya, avtomat korobkada do'stlar. Salonlarni ham bitta baho berib berasizlar. 45 ming yurgan, toza ya bu. Pul to'lashdi ekan, orqasini ochib berasizmi? 45 ming yurgan, toza, 4-pozitsiya do'stlar. Xo'p. Metallari bor, orqalari ham pokiz ekan. Pokiza holatda, chiroyli holatda turibdi. Olib расход qiladigan joylari yo'q aka, xudo xolasa. Mashina tayyor. Xo'p, 45 ming yurgan, краска si toza, 23. Bunga qancha aytilyapti aka? 9800dan. 9800 kami bor. Kami bor. Variant nasiya yo'llari bormi yo naqmi aka? Faqat naqd pulga sotiladi. Yaxshi, telefon raqamlaringiz? 90lik. 90 94 118. 718. 47. 40 47 raqamlariga telefon qila olamiz do'stlar. Necha pulga bermayapsizlar endi aka, sir bo'lmasa? 9,5ga beraman. 9,5ga ozgina o'tib berasiz ekan xolosdan. Ha, bitta qo'shilsa. Ozroq o'tib berilar ekan akalar, telefon qila olasizlar. Mexanik ekan a? 2019-yil ishlab chiqarilgan, mexanikasidan oqidan akalar. Ko'ringlar ichi holatlarini. Yumshoq balonlari o'rtacha holatda turibdi. 19 dedimi? Пробег lari 209 ming ekan akalar. 209 ming yurgan, 19. Краска si bormi yo'qmi aka? Nechta detal? 3 ta detalda kichikroq пятно lari bor deyilyapti. Yana bir qator tekshirtirib ko'rsatib olasizlar. Orqalarini ham bitta ochib ko'rsatib o'tib ketamiz. Mashina lekin yaxshi minilgan ekan. 209 ming dedimi пробег ini? Shunaqa. Шумка lar bo'lgan ekan yengil. Orqalari даже bagaj ham шумка shekilli. 209 ming yuribdimi? 209 ming. 4 поколение da gaz, ABS, konditsioner, gidravlika, motor, коробка ходовой larda расход lari yo'q a? Ichida пятно tushgan. Shu yerda o'zida xolos. Eshigida. Na, nar tomondan. Yengil ekanda, hatto удар будар lari, nimalari yo'q. O'zini detallari. Olib расход qiladigan joyi yo'qmi aka mashinani? Keyin chiqarib ham yetmay qolsa, chiqaradi. Pulichi? Puli 8000 kami bor. 8000 kami bor. Variant nasiya yo'llari bormi yo naqdmi? Naqd. Faqat naqd puli sotiladi. Yaxshi, telefon raqamlaringiz? 93 767 55 11. 55 11 raqamlariga telefon qila olamiz do'stlar. Holatlarni ko'rdinglar. Bozor necha pul berdi aka, sir bo'lmasa naqdga? Yo'q, savdo bo'lmadi. Hali savdo bo'lmadi. Hop, bo'ladi. Telefon qila olamiz akalar. To'rtta eshigi шумка. To'rtta eshik шумка. Крыло, kapot, крыло, краска. Aha, uchala detalmi oldida? 108 000. Ichiga o'tganmi, o'tmaganmi aka? Suytirgan, sepilgan. Suytirgan ham sepilgan. ABS, konditsioner, gidravlikalari bor. Qo'shimcha radiator qo'yilgan bunga. To'rtinchi поколение da gazlar, 2021 ekan mashina. Ko'ringlarchi, 21, balonlari yaxshi. Qancha? 108 ming yurgan. 108 ming yurgan. Пробег larni ham ko'rsanglar bo'ladi. Hamma yoq qilib qo'yilgan ekan. 108 ming пробег. Orqalarini ham bitta ko'rsatib o'tamiz. Qolgan joylar tozami? Qolgan hamma yo'g'i toza. Aha. To'rtta eshik, торпедка, шумка bo'lgan ekan. Propan, запаска ni o'rnida ekan a. Mana akalar. Propan gazlari запаска ni o'rniga joylashgan. Puli qancha aka? 8,5 mingdan sizni obunachilaringizga. O'tadigan joylari bor. 8,5 akalar, kami ham bor ekan. Hujjat Variant muammo yo'q. nasiyalar qanaqa? Xo'p, variant emas u, lekin yaxshi yili yaxshiroq mashina bo'lsa, barter Ha, yengilroq barter bo'lsa kelisha olamiz, naqd pulga arzonroq beramiz, xudo xohlasa. Beramiz aka. Yaxshi, telefon nomeringizchi? 94 94 562 562 67 00. 67 00 raqamlariga aloqaga chiqaramiz do'stlar. Holatlarni ko'rdinglar. 2013-yilda ishlab chiqarilgan молочный sidan ko'ringlarchi do'stlar. 2013 pullari yengilroq aka endi. Motor qilib qo'yilibdi akalar. 7 million sarfladik dedingizmi? Gap yo'q lekin. ABS yo'q, konditsioner bor, gidravlikasi bor, metan bor, усилитель lar butun. Konditsioner ishlaydimi, ishlamaydimi? Ko'rsatib olish kerak. Balonlari o'rtacha holatda. Konditsionerni bitta ko'rsatib olishinglar kerak ekan akalar. Ikkinchi pozitsiya, boshlang'ich ikkinchi pozitsiyalardan. Пробег 528 mi? 528 ming yuribdi akalar. Gap yo'q lekin 528 ming. Orqa обшивка, orqa holatlarni ham ko'rsanglar bo'ladi. 528 ming yuribdi bu aka. Краска lar bordir endi ancha-muncha. Metanmi? Metan gazlari bor mana. Motor qilib qo'ydi deyapsiz. Ходовой, korobkalar qanaqa ekan endi, aka? Yaxshimi? Расход lari yo'qmi, aka? Oladi mingdan. Xo'p, bo'ladi. Pulini arzonroq aytaylik buni, aka. 49ga beramiz. 49. 4900 mi? Bo'lishi 4900 dollar uzil kesil, ha? Yaxshi. Telefon nomeringiz? 90 90lik 216 216 74 35. 74 35 raqamlariga telefon qila olamiz, do'stlar. Holatlarni ko'rdinglar. Bozor necha pul beryapti o'zi, aka? 58 million so'm. Qancha? 58 million so'mni ko'rdik. 48 u 3 ga. Ha, ozgina qolibdi-da, ozginagina kelishlar bo'ladi. Pul arzonroq bo'lsin, avtomat korobka bo'lsin, yana yili ham yangiroq bo'lsin deb so'ragan obunachilarimiz bo'lsa, 23, akalar. Ko'ringlarchi, oqidan holatlarni ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, 4-поколение gaz, ABS konditsioner, gidravlikasi bor. Xo'p, diskalar o'ziniki, ballonlar almashtira oladigan vaqtlar kelyapti ekan уже. 4 pozitsiya avtomat korobka bo'ladi, чехол polilarigacha bor. 139 ming пробег. 23 139 ming yurgan. Краска si qanaqa, aka? Top-toza, aka. Краска si toza, 139 ming yurgan. 23 ga 24 ekan. 24 ham bor ekan, akalar, mana. Propan gazlar запаска ni o'rnida joylashgan bo'ladi. Tayyor holatda. Aka, olib расход qiladigan joyi yo'qmi? Motor, korobka, ходовой? Hamma yo'g'i bor, aka. Hamma yo'g'i tayyor holatda. Puli hamma yo'g'ini qilib qo'ydik. Puli qancha, aka, buni puli? Puli, aka, 93 ga berib yuboraylik, aka. 93 dan o'tib bering, aka. Arzon deb qo'ying. Kelib, aka, ustida savdo qilishsin. Kapot usti savdo qilaylik. Ichi yengillatadigan joylari bor, akalar. Telefon raqamlari? 97lik 165 85 85. 90 nechilik yosh? 97lik Ha? 165 2 85. 85 85 telefon qila olamiz, akalar. Mana holatlarni ko'rdinglar. 23 139 ming yurgan, краска si ham toza ekan. Telefon qila olasizlar mana. Yili yangirog'idan, akalar, 2021-yilda ishlab chiqarilgan mexanikasidan ko'ringlarchi. 2021 ekan. Holatlarni bitta ko'rsatib o'tamiz. ABS konditsioner, gidravlikalari bor. Mashina holatlari yaxshi, metallari bor. Ballonlari ham yaxshi holatda turibdi. Salon holatlarini ham bitta ko'rsanglar bo'ladi. Полный заводской, ikkinchi pozitsiya. Пробег i 243 ming. 243 ming. Orqasini qanday ochamiz buni? 243 ming kilometr yurgan. Salon holatlari yaxshi. Orqasini bitta bosib qo'ysangiz. Kalit yo'lovchilar shekilli. Краска si qanaqa, aka? Краска si bitta крыло краска, keyin пятно si bor ikkita. 243 ming yurgan, bitta крыло краска, ikkita пятно. Ikkita пятно. Metallar bor. Bolalarni ham bitta ko'rsanglar bo'ladi. Holatlari yaxshi. Xo'p, mashina, aka, chiqimlari yo'qmi? Motor, korobka, ходовой olib расход qiladigan joylari yo'q, xudo xohlasa. Joyida. Yaxshi, puli? Hayit bayram arabasiga 8200 olib beramiz. 8200 kami bor. Kami bor. Variant nasiya savdolar bormi yo naqdmi? Nasiya yo'q, naqd. Faqat- Barter bor. Faqat naqd puli sotiladi. Barterga Barter. dev mashinalar kelishib olamiz. Albatta. Yaxshi, telefon raqamlar? 93lik 788 56 65. 56 65 raqamlariga telefon qila olamiz, do'stlar. Narxi nechi pul bo'ldi endi shu bozorda savdosi? 7600 bo'ldi bugun. 7600 ga bermadingiz, qo'shsa kelishlar, ha? Albatta. Xo'p, bo'ladi. Aloqaga chiqib olamiz, akalar. Gap yo'q, konditsionerga ishlab turibdi. Xo'p, bo'ladi. Telefon qila olasizlar mana. 2021-yilda ishlab chiqarilgan mexanikasidan, do'stlar, ko'ringlarchi, 2021 mexanika, yumshoq ballonlari bor ekan. ABS lari ham yo'q bor, aka. Сиденье ni ham siydigan, 54 ming yuribdi. Пробег i yaxshi ekan lekin. 21 dedingiz buni? 21, 54 ming yurgan, краска si toza. Gap yo'q lekin mexanikani, akalar, kamroq yurganlaridan so'rayotganlar bo'lsa, orqasini ochsak bo'ladimi, aka? Mashina polni шумка. Salonlari ham yaxshi holatda turibdi. Gazi propanmi buni? Benzin, ha, benzin ekan. Benzinda yurgan ekan. Aka, buni pulini arzonroq aytamizmi? 10 mingdan tushib beramiz deyapmiz. 10 ming kami bor. Variant nasiya yo'llari bo'ladimi yo naqdmi? Шумка lar bo'lgan ekan. Faqat naqd pulga sotilar ekan, akalar. Kimga yoqsa telefon qilamiz. Nomerlaringiz? 91 91 060 060 72 72 70. 70 raqamlariga telefon qila olamiz do'stlar. Mashinani holatlarini ko'rdinglar. Bozor nechi pul beryapti aka, sir bo'lmasa? Bozor baland 96. 96 gacha savdo bo'ldi. Naqqa qo'shsa kelishiladi. Yaxshi, telefon qila olamiz akalar. Bozor sal ko'tarilib qolibdi aka. Bozorlar qimillab qolibdi akalar. Telefon qila olamiz. 2020-yilda ishlab chiqarilgan, краска si tozasidan ekan akalar. Ko'ringlarchi, 2020 mexanika so'raganlar bo'lsa, ABS, konditsioner, gidravlikalari bor, holatlari ham yaxshi holatda turibdi. Balonlari ham o'rta holatda. 2020, краска si toza deyilyapti. Пробег i 224 ming ekan akalar. 224 ming yurgan, mexanika, краска sini ham toza deb aytib o'tildi. Шумка lar o'rtacha holatda, orqa обшивка, salonlarni ham ko'rsanglar bo'ladi. Metallari bor. Holat yaxshi ekan mashinani. Краска si tozamidi buni? Toza. Краска si toza. Ha, olib sarflaydigan joyi yo'qmi? Motor, коробка, ходовой? Puli qanaqa puli? Puli nechi pul? 88 dan o'tib beramiz. 88 kami bor. Variant bormi, naqmi? Variant andijonliklar bo'lsa qilib beramiz. 3-4 ming puli bo'lsa. 3-4 ming puli borlarga, andijonliklarga varianti bor ekan akalar. Kimga yozib telefon qilamiz? Nomeringiz nechi edi? Hop. 88 88 024 024 04 44. 04 44 raqamlariga telefon qila olamiz do'stlar. Holatlarni ko'rdinglar. Kapoti tozaga almashgan. Bitta kapot almashgan, ikkita пятно mi? Bitta kapot almashgan ekan akalar. Ikkita пятно si bor ekan. ABS, konditsioner, gidravlikalari bor, mashina holatlari yaxshi. Balonlari ham o'rta yaxshi holatda turibdi. Salon holatlarini aytadigan bo'lsak, пробег i 103 ming ekan. Пробег kam ekan lekin akalar, 103 ming yurgan, holatlari ham yaxshiga o'xshayapti. Orqa обшивка, orqa holatlarini ham ko'rishinglar mumkin. Metallari bor. Mana akalar, stoplar yangilashib qo'yibdi, adashmasam. Xo'p, 20 ekan. 20 103 ming o'zini пробег imi bu? 103 ming o'zinikimi? Ha, o'ziniki. Расход yo'q, ha? Olib sarflaydigan joylari yo'q. Puli nechi pul puli? Краска sidan bitta kapot almashgan, ikkita пятно mi? Aytdingizmi? Aha. Aka, Pulichi? uni ham 88 aytadi, 87 dan ham o'tib beraylik. 87 kami bor. Nasiya savdolargachi? Ozmoz yetmay qolsa kelishtirib beramiz. Yetmay qolsa kelib chiqaramiz, a. Telefon nomer 88 88 024 024 04 04 44 raqamlariga telefon qila olamiz akalar. Holatlarni ko'rdinglar. 8 ming qo'yib kechki Bor, nechi pulga bermayapsizlar endi buni? 8 ga berman. 8 ga bermayapsiz. Gap yo'q lekin akalar, 8 mingga berilmabdi. Do'stlar, 2024-yilda ishlab chiqarilgan Cobaltlarni yangirog'idan ko'ringlarchi. Yangirog'idan so'ragan obunachilarimiz bo'lsa, bitta ko'rib baho berib bersa, yo'q qolsa aloqaga chiqaverasizlar. ABS, konditsioner, gidravlikasi bor, mashina holatlari yaxshi. Benzinda balonlari ham yaxshi, diskalar o'ziniki. Salon holatlarini aytadigan bo'lsak, 11 906, 11 ming yo'q yo'qda yurgan, hech qancha yurmabdi mashina. 4 pozitsiya, avtomat коробка bo'ladi. Краска si tozami aka? Краска si toza. 12 ming yurgan, 24, top toza. 12 ming yurgan, top toza. Заводской holat. Aha. Mana akalar, заводской holatda. Buni narxini arzonroq aytamizmi aka? 24 12 ming yurgan. Краска si toza. 11 200 kami bor. Variant nasiya bormi yo naqmi aka? Naqqa sotamiz. Naqqa sotamiz, a. Telefon raqamlar 93lik. 93lik 444 47 47 57. 57 raqamlariga telefon qila olamiz do'stlar. Mashina holatlari yaxshi. Olib sarflaydigan joyi yo'q, a? Yetmay qolsa gen bormi yo'qmi? Generalniy yo'q. Yo'q. Hozir sotdik. Xo'p, bo'ladi. Telefon qila olamiz. Generalniy. Savdo bo'lmadimi aka? Savdo yo'q, esimda yo'q. Telefon qilsa kelishira olamiz. 3-4 Xo'p. mashina.